Namangan shahrining qoq markaziy hududlarida, ya'ni eng namunali hududdan shikarni yevro lyuks yashashga tayyor hovli qidirayotgan hurmatli obunachilar. Ekrandan uzoqlashmaymiz. Sizga hozir tavsiya etiladigan hovlimiz albatta yoqadi. Ha aytganda, hattoki sotib olmasangiz ham yo'q. Demak, videodan uzoqlashmay, ushbu hovlini tomosha qilamiz va yo'l-yo'lakay kerakli ma'lumotlarni sizga yetkazib o'tamiz. Demak, qadrdonlar, umumiy kirishga mo'ljallangan kichik darvozamiz va hovlimizning birinchi sahnasi. Demak, qadrdonlar, etek, dizayn yapilishi mumkin emas. Bu tarafda alohida navesdan kirishga mo'ljallangan yana bir darvozasi ham bor. Qadrdonlar, ushbu hovlimizni aylanib tomosha qilamiz va kerakli ma'lumotlarga yana yo'l-yo'lakay ega bo'lib boramiz. Albatta bu hovli sizga yoqqanligi aniq. Qadrdonlar, ushbu hovlimiz ko'rib turganingizdek tayyor hovli. Eng asosiysi, mana bu atmosferaga gap bo'lishi mumkin emas. Umumiy eng yosh bolalardan to kattalargacha mo'ljallangan 3 bo'g'inli basseyn taglarida hattoki to'pli pollargacha shakllantirib qo'yilgan.
xonadonimizning qurilish jarayonlari sifatli va ideal holatda. Ushbu 13 sotuvni egallab turgan hovlimizda alohida yana qo'shimcha 50 sotuvga yaqin mevali bog' ham bor. Shu bog'imizda turli xil o'z mavsumida hosilga kirgan mevali ko'chatlar ham bor. Qadrdonlar, xonadonimizda kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet va qishki mavsumda isitish tizimlaridan umuman muammo yo'q. To'liq xonadonimiz to'pli pol va atapleniyalardan iborat. Qadrdonlar, xonadonimiz umumiy 10 xonadan iborat. Dekoratsiyalarni ko'rib turibsiz, gap bo'lishi mumkin emas. Albatta, bu siz izlayotgan hovli. Demak, ushbu hovlimiz sizga ma'qul keldi. Yoqqan bo'lsa, o'ylanib o'tirishga umuman hojat yo'q. Buni uchun nima qilish kerak? Mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, kelishilgan narxlarda xarid qilsangiz bas. Demak, azizlarim, o'zimni shedri, hojakalar va hojonalar. O'ylanib o'tirmasdan tashrif buyuring, kelishilgan narxlarda xarid qiling. Qadrdonlar, men sizlarni doimgidek, Namangan uylarida kutib qolaman.